Assalomu alaykum, Chorvador YouTube kanalining hurmatli obunachilari, do'stlar, bugun sizlar bilan navbatdagi boqilayotgan buqalarimizga yem berish jarayonlarini ko'rib o'tamiz. Do'stlar, sizlardan bir iltimos, kanalimizni rivoji uchun layk bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Xudo xohlasa, sizlarga foydali bo'lgan video qilishga harakat qilamiz. Do'stlar, bu mollarimizga mana ertalabki yemlarni berdik. Bu molimizga silos, kunjara, kepak va sho'rxa qo'shib, bugundan shu rejimga o'tdik. Xudo xohlasa, shu rejimda beramiz. Sababi bu molga nisbatan biroz orqada qolib qoldi, chunki orada birinchi og'ridi. Shu sabablar o'zicha orqada qoldi. Endi ham bu mol ishtahasi ham ancha unga ko'ra kuchli. Endi o'zi bu ko'rishlarga ancha o'zi bundan ko'ra kuchliroq bo'lib ketdi. Olinganda deyarli bir xil edi. Katta kichikligi holatlari. Bu molga kunjara, kepak, silos, shakallar beryapmiz. Kunjara, kepakni miqdori ikkoviga ham bir xilda berilyapti, lekin bunga sho'rxani nisbatan ko'proq beryapmiz. Endi sho'rxa bilan kunjara, kepak hali rosa zo'r kirishib, hali связь yaxshi bo'ladi. Ham Xudo xohlasa, unda natijasi ham yaxshiroq bo'ladi. Bu mol ham o'zi olinganda 2 oy ham shu 280 kilo atrofida bo'lgan. Hozir 2 oyda biroz o'tdi olinganiga. Hozirgi kunda shu bunisi bir 320-330 kilo atrof kelsa, bunisi 350 kilo bosib yuborishi ham mumkin bu jonivor. Bu o'zi ikki oy ham o'zi qo'yib yuborilib turib, shu yerda qo'yib yuborib baqardik baylamasdan. Bu shu bir og'rigan hisobiga bu uni bir usmni etib shunaqa qilib qo'yayotganiga, yemni ham ko'p yeyorayotganiga baylab qo'ydik. Buni o'zini qo'yib yubordik, lekin bu yaxshi yuvosh, ancha unaqa usmni etmaydi ham jonivor. Molimiz yaxshi jonivor, ancha yaxshi o'zgaryapti, o'ziga yaxshi olyapti. Yelkalari ham kengayib, mana ham sekin tulab to'lyapti, mana bu bo'yinlari ham sekin o'ziga olishni boshlayapti. Bunimiz shu jicha orqada qolib ketdi jonivor. Endi orada bir qo'tir ham chiqdi, Xudoga shukur, hozir yaxshi bo'lib ketdi, lekin qo'tir ham. Shu yemlari shu holatda yem berib boqyapmiz. Bular o'zi olinganda sal dadilroq bo'lgan, shu 280 kilo. U ham o'zi shunaqangi mollarni o'zi olib bir 6 oy, 7 oy davomida boqilsa, shu 280-300 kilo atrofidagi mollar ana shunda shu 550 kilo, agar yaxshi bo'lsa, 600 kilo ham bo'lib boradi. Yaxshi o'zgarilib to'l bersa, mana jonivor o'zini ko'rsatyapti. Sekin bo'yniga ham olishni boshlayapti. O'zi yosh, bular yoshi. O'zi bir xilgi mol vaqti soati kelib keyin bo'yniga olishni boshlaydi ekan. Bu ham shuni hisobiga shu holatda sekin bo'yniga olib uyg'onyapti jonivor. Bu ham o'zi rosa sifatli, oldi orqasi keng, yaxshi mol. Endi jicha to'xtalib qoldi orada. Xudo xohlasa, bu yog'iga yaxshi haydab, ancha oldiga yurib yuboradi inshaalloh. O'zi agar bu to'lib qolsa, bundan ham kuchli mol bo'lib ketadi. Aslida shu mollarimiz mana qo'tirlari ham mana yo'qolib, ancha yaxshi bo'lyapti, Xudo xohlasa. Bular shu sementalga gibrid mol deb olingan. Ikkovi ham. Endi hozir sementalni tozasi kamu, bular ham shu otasi yo onasi semental bo'lgan. Rossiya, Dog'istondan keltirilgan mollar bo'lgan bular. Mana jonivorlar ko'rishlar mumkin. Mana ancha keng bu bunga nisbatan, mana bu orqada qolib ketdi jonivor. Ham Xudo xohlasa, bu yog'i yaxshi bo'lib ketadi. O'zi sho'rxa, kunjara, kepak berilsa, mol ancha yaxshi o'zgarilib, tez natija bo'ladi. Endi lekin ular jicha qimmatroq hisobiga shu silosga aralashtirib, shunaqa qilib beriladi endi hozirgi kunda. Bo'lmasa yemni narxi ko'tarilib, ancha oshib ketadi. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa, layk bosib, obuna bo'lib qo'yib, kommentariyaga o'z fikr mulohazalarni yozib qoldiringlar. Hammanglarga rahmat. Alloh hammamiz chorvamizga baraka bersin.